aslida bir piyola ichsa bo'ldi, o'zini boshqara olmaydi. Hamma aybdor. Okay, siz opposini. Chunki o'zi iltimos qilgan. Chunki men dedi, ichkilik jonimga tegdi, organizmim charchadi dedi. Endi jo'rtaga o'g'irlik qildi, borib yotdi. Bu bo'lmagan gaplar. Provokatsion odamlar bo'ladi-yu, provokatsiya qilib yuradigan. O'shuna qilgan moyilliklari bor-da, sezilib turibdi. Shaxsni o'zgarib ketish darajasiga borgan bosqichga o'xshaydi. Ichkilikni tashlash yo'li hozirgi kunda o'kizdi faqat qanaqadir ish bilan band bo'lish har doim. Assalomu alaykum, siz Zart Talk Show'sini tomosha qilyapsiz. Barchamizga ma'lumki, spirtli ichimliklarni ichgan inson hayotda yolg'onchi, beburd, subutsiz va albatta razil insonga aylanadi. Ammo shu narsalarni bila turib ham ushbu yo'ldan qaytmaydigan insonlar bisyorgina. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Studiyamizga qahramonimizni taklif qilamiz. Anvar, marhamat. Ko'rsatuvimiz mavzusi sizga begona emas, aroqni deb singan oila. Xo'sh, qanday voqea bilan keldingiz? Bu akamni oilasini tiklash maqsadida keldim. Shu akam 12 yil bo'ldi, 12 yil mobaynida ichkilikka berilib, ja ichkilikka berilganda ham rosa ko'p ichmaydi aslida. Faqat shu oilaviy bir kishi bo'lmagandan, xotini chet elda yurganidan, farzandlari ikki tomonlama xotini tomonda bittasi bu o'zimizda bo'lgani uchun va albatta qishloq mutaxassislari va qishloq mansabdor shaxslari misol o'z ishiga mas'uliyatsiz yondashganligi uchun shu yo'llarga kirib ketdi deb o'ylayman. Asosiy sabab shu 1995-yilda dadam o'tib ketgan. 4 ta o'g'ildi onam shu süzme sotib Toshkent Qo'yliq Chorsu bozorlarida Qozog'istonlarga olib borib paxtalar terib katta qilgan. Aslida bir piyola ichsa bo'ldi, o'zini boshqara olmaydi. Shu sababi shu. Shu ichkilikka ruju qo'ygan insonlardan so'rasangiz, qandaydir bir muammoni hal qilish uchun yoki unutish uchun ichaman deydida? Balkim akangizda qandaydir bir muammolar bo'lgandir hayotlarida. Endi asosiy muammoni aytaman sizga. Birinchi o'rinda boyagida yaxshi inson bo'lib vataniga xalqiga yordam beruvchi inson edi aslida. Yoshligidan shu 15 yoshidan qora mehnatga o'tib ketgan akam. Hamma ishni qilib ko'rdi, oxir ustachilik tanlab qildida 20 yoshidan boshlab o'zi uylandi, misol to'y qildi, akamni uylantirdi, meni uylantirdi, meni to'yimdan boshlab amr ma'ruf qilib, aroqni botamam yo'q qilib, aroq desa jon chiqib ketardi. Hozir qisqa qilib aytganda adolatsizlikka chida olmay. Adolatsizlikka chida olmay, mana oddiy misol, mana shu hayot ikkinchi marotaba qaytayapti meni o'zimda. Yo'q, muammo hamma joyda bor, qarang. Muammo hamma joyda bor, lekin ichkilikka ruju qo'ygan insonga faqatgina bitta bahona kerakda. Ichkilikdan foydalanish istemol hozir to'xting. Gapni bo'lmasiz. Ichkilikni iste'mol qilish uchun kimdir aybdor bo'lmaydi-da? Yo, aybdor bo'lmaydi. Ularga bittagina bahona yoki kichkinagina bitta qanaqadir sabab bo'lsa, ichkilikka ruju qo'yishadi va kimdir aybdor bo'ladi. Shunday sababda aytayapman. Boyagi hamma qishloq tomonlama, mahalla tomonlama ham boyagi kenayim ona uyiga ketib qoldi. Hozir ekspertlarimizga yuzlanamiz. O'zi ichkilikka berilgan insonning hayoti hech qachon yaxshilik bilan tugamagan, fojia bilan tugaydi. Biz umid qilamiz, akangiz bu yo'ldan qaytadilar. Hozirgi akangiz holatini inson avvalambor jamiyatni o'zgartirishidan oldin inson o'zini o'zgartirish kerak. Agar o'zi o'zgarmaguncha jamiyatga hech qanaqa rol o'yna olmaydi. Natijali bir holat qila olmaydi. Bahona. Tushunasizmi? Aslida negizda turibdi, okezni o'zini sterjini ichidagi o'sha o'zi oldiga qo'ygan maqsadi bor-ku, bu oxirgacha shakllanmagan. Maqsad yo'qolib qoldi-da. Fundamenti yo'q-da o'zini oyog'ida. Boshqalarga fundament qo'yish bilan harakatda, boshqalarni ishini hal qilish bilan harakatda, o'ziniki yo'q. Ichkilikni yana kelib chiqishining sababi qiladigan ish qolmaganligidan bo'lishi ham. Shunday bekorchilik. Qishloqda aytyapsiz, bekorchilik ungacha jamiyatga yordam bergan, masjidlarga yordam bergan, harakat qilgan. Har doim ish bilan band bo'lgan.
bir qanaqadir sabab bo'lganki, kimdir yomon gapirib qo'ygan yoki qilgan ishiga tashakkurlik bildirmagan. Natijada okes qattiq ranjib, ba'bir yaxshiligimni tushunmas ekan. Shunday, ana shu fikrdan chiqa olmay qolganda deb bu bir bahona bu ham. İçkilikni tashashi yo'li hozirgi kunda okezda faqat qanaqadir ish bilan band bo'lish har doim. Endi jamiyatni o'zgartirgandan ko'ra o'zini oilasidagi muhitni o'zgartirishlari kerak bo'ladi. Gippokrat davridan beri hozir dunyoda 4 xil bo'linadi. Bu sangvinik, flegmatik, melanxolik va xolerik. Har bir insonning o'ziga yarasha xarakteri bor. O'sha xarakter qiyinchiliklarda har bir xarakterdagi odam o'zgacha yondashadi. Kimdir qiyinchiliklarga uchraganda qiyinchiliklarga qarshi boradi va yutib chiqquncha tinmaydi. Liderlik xarakteri. Ba'zilar esa birinchi qiyinchilik bo'lganda o'zini sinib tushadi. Aynan shu odam bilan suhbatlashib, muammolarni o'rganib, ish bilan ta'minlash masalalarida aslida mahalla tizimi ish berish kerak. Butun respublikamizda mahalla tizimi aynan shunaqa ishlashini talab qilinyapti va shunaqa ishlanyapti ham. Aynan shu sizni yashayotgan mahallangizda shuni teskarisini kuzatyapmiz. Ya'ni insonni qadrlamayapti, mahallani mutasaddilari umuman beparvo, na ish bilan ta'minlashga, na bularning muammolarini, bularning so'zlariga agar ishonadigan bo'lsak, o'sha beriladigan pullarni o'marish bilan ovora deyapsiz, to'g'rimi? Bu mening gapim emas, buni siz aytdingiz, to'g'rimi? Shuning uchun o'ylashimcha bu ko'rsatuvni samarasi, foydasi bo'lishi uchun aynan shu haqda o'sha mutasaddilar, sizni mahallangizdagi mutasaddilar eshitish kerak. Har doim ham mahallani aybdor qilish noto'g'ri menimcha. Hozir mahalla raisi bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Safar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Biz sizni Zarb tok shousidan bezovta qilyapmiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni sifatida Anvar kelganlar, ularning akalari Akrom sizning mahallangizda istiqomat qilishadi. Akrom to'g'risidami? Na. O'ralib Akrom, Zong tumani Pishag'ar mahallada fuqarolar yig'inda yashaymiz. O'ral va Sanovar. Bizga faqatgina Akrom aka haqida kerak ma'lumot. Nega ichkilikka berilib ketganlar shu haqda? Ichkilikka berilgani voynavi kelishmovchilik bo'lgandagun turmush o'rtog'i Rossiya Federatsiyasiga ketgan. Zardar tumani 13-chi safvozda aka-ukalar yashaydi, shular bilan birga ishga ketgan. Xabar olib turasizlarmi? Umuman nazorat qilib turadimi mahalla raisi, o'sha mahalladagilar? Ucha YouTube Davron degan yigit keldi, mening kanaldanman dedi. Ularni mashu 98 lik 778 780 deb. Agar mahalla raisi bitta bir aniq ma'lumotni bera olmasa-da, qanday yordam kutish mumkin? Safar aka, rahmat sizga. Bitta yana bitta masala bor-da. Mayli, aytaylik, mayli, siz raissiz, oqsoqolsiz. Xo'p, o'shani saylayotganda oqsoqollar vaziyat aytyapsizlarki, yaxshi emas, jamoatchilikka qaramaydi, aholi bilan ishi yo'q, boshqa yo'q. Balkim akangiz bilan ham birga o'tirib ham ichgan payti ham bo'lgandir. Siz mana, yo'q, hozir men aytaman. Siz mana ham o'tirgan ichgan paytingiz bo'lgandir. Lekin o'sha oqsoqollar saylaydigan sizlar-ku. Qarang, akangizlar necha yoshda ichishni boshlaganlar? Uylanishdan oldinmi, uylanmasdan keyin? Uylangandan keyin, boya mahalla raisi. Uylangandan keyin ichadigan bo'lsa, unda xotini sababchi bo'lgan. Yo, u xotini emas, xotini 2003-yilda uylangan. 22 yoshda akam. 2009-yil bu narsa boshlandi. Chunki mana uylanmasdan oldin ichishni boshlaganda, unda tabiatan ichishga moyilligi kuchli bo'lardi. Lekin uylangandan keyin ichsa, bu xotini bilan chiqishmovchiligi, chunki ayol kishi ko'plansa sababchi bo'ladi. Ana erini ichib ketishiga, boshqasiga, ana kelganda ana har xil ming'illar boshqa qiladi. Ayol kishi agar uni yo'lga sola olganda, xotini yo'lga sola olganda, ichkilikka ruju qo'ygan inson kimdir sababchi bo'lmaydi. Irodasi ko'proq sababchi bo'ladi. Faqatgina ichkilikka ruju bo'ladi desak to'g'riroq bo'ladi. Ichkilik bo'ladi sababchi. Lekin hozir agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mahalla raisi ham ichadi deb aytdilar-da. Chunki kuni kecha ham o'zi guvoh bo'ldi. Birovni ayblash oson-da, bunda mahalla ularni mahalla komiteti pirchon bo'ldi. Umuman mahalla komiteti insonning o'ziga bog'liq-da hamma narsa. Masalan, ichaman degan odamga, ichaman degan odamga u million odam, ota-onasi turadimi, xotini turadimi, boshqasi turadimi, qarshilik qila olmaydi, ichib ketadi. Hozir bu mahalla komitetiga yopishib bo'lgan. Mahalla komitetining 30%da ichkilik ko'payib ketgan uchun bitta akaning masalasi. Aka, aka, bir daqiqa. Men bor uzr. Men sezyapman, sizda qanaqadir mahalla raisiga adovatingiz bor. Mahalla raisiga emas. Ikkinchi masala, uchinchi masala qanaqadir
provokatsion odamlar bo'ladi-yu, provokatsiya qilib yuradigan. O'shuna qilgan moyillari bor-da, sezilib turibdi. Yo, bu yerda yana bitta narsani aytdilar. Suhbatlashganimizda aro sotadigan shu mahalladagi do'konchilar puli bo'lmasa, uydagi pichoqni olib kelsa ham almashib yuboradi. Bilasizmi, bu yerda men ularning yonini olish fikridan uzoqman. Bu vijdonni noto'g'ri qilayotgandir, lekin qonuniy bu taqiqlanmagan. Uning ishi u aroq sotish. Shu aroq sotish bo'yniga olganini o'zida o'sha gunohi insoniylikdan yiroqligini bo'yniga olgan. Lekin bu qonuniy. Qonuniy narsani taqiqlab bo'lmaydi. Birinchidan, ikkinchidan mahalla raisini yomonlamoqchi emasman, deyapsiz-ku, lekin har bitta so'zingizda men nima demoqchiman? Mas'uliyatni boshqalarga yuklash. Tushunasizmi? Hamma aybdor. Hamma aybdor. Okay, siz opposinglar. Kelgan bo'lsam kelgandirman, lekin akamning taqdiri orqasida mana shu oynay jahon orqali ko'rayotganlar. Men sizni tushundim. Siz nima taklif qilyapsiz? Masalan, bizda bu yerda anchagina mutaxassislar bor. Chunki o'zini qo'lidan kelmasa tuman, viloyat. Siz nima xohlardingiz? Jazoni chiritish muassasalarida. Chunki o'zi iltimos qilgan. Chunki men dedi, ichkilik jonimga tegdi, organizmim charchadi dedi. Menga xotinim ham, bolalarim ham ko'zimga ko'rinmaydi, boshqa hech nima ko'rinmaydi. Meni dedi, boyagi jazo etish muassasasiga jo'nat dedi. Nimaga deganda men yana bitta o'g'irlik qilaman, bo'lmasa qamamaydi dedi. Bu qishloqdan ketaman men dedi. Bu g'alati gap. Hech qachon qonunni buzmagan odammi? Iltimos, bu sanatoriy emas-ku, to'g'rimi? Yo'q, siz to'g'risini aytingda Anvar, nima bilan tushganlar? O'g'irlik bilanmi? Kimidir urgan bilan, nima bilan? O'zidan o'zi odam bormaydi. Shuni ta'kidlang. O'g'irlab tushganda, o'sha o'g'irlik bilan tushganda, hech kim o'z oyog'i bilan bormaydi. Bizni yashayotgan muhitda agar borsalaringiz, bari ko'r bilan, ko'z bilan ko'rmasangiz ishonmaysiz, to'g'rimi? Misol aytsam, men yomon bo'lib qolish mumkin. Bu kishi aytganday mahalla raislarini tekshirib yurganday bo'ladi. Siz o'zingizni taklifingiz nima qilsa, siz aytgan holatlar o'zgaradi. Meni taklifim akam keladi, misol kelishi bilan mahalla faollari bilan mahalla nazoratchilari nazoratga olib magazinlarga, masalan o'zim ham borganman, mahalla raislariga ham aytganman, uchastka noziriga ham aytganman. Aytib qo'ysang, magazinlarni sotmasligi talab qilishga haqqi yo'q qonunan. Aziz mehmonlar, aynan jurnalistik kuzatuvlar o'tkazilgan shu mavzuda va Milliy telekanalning xodimlari o'rganib chiqishgan lavhaga e'tiborimizni qaratamiz. Endi bu Akram Uralovni bu holatga tushib qolishiga asosiy sabab ichkilik. Endi bu ichkilik shariatimizda qattiq qoralangan, qo'li gul yaxshi ustab olaydi. Mana shu xalqimizga qancha og'ir ishlarda yordam bergan, hatto shu mana shu masjidimizga ham darvozaxona qurib bergan, o'zini shaxsiy hisobidan o'sha savob umidida. Endi Alloh taolo Qur'oni Karimda va hadislarda aytibdilar, idfa billati hiya ahsanu degan. Ya'ni bir yomon ishni ko'radigan bo'lsangiz, uni chiroyli holatda qaytaring deyapti. Uni ko'ngliga ozor tekmaydigan, bu ishni bezirmaydigan chiroyli holatda bir tushuntirishimiz kerak. Xudo xolasa bu bolaga ham shu chiroyli nasihatlar bilan, chiroyli so'zlar bilan mana shu ishni noto'g'ri ekanligini, qilayotgan amallari va buni yonidagi ulfatlari buni yomon ahvolga olib kelishligini, oxir-oqibatda do'zaxga tushishiga sababchi bo'ladigan yomon amallarga borib qolishi mumkinligini chiroyli yo'llar bilan tushuntirsak, xudo xolasa bu bola to'g'ri yo'lga qaytadi. Uylantirdim, ikkita bolali bo'ldi, yaxshi yashaydi. Keyin xotini ikkinchi kelin oldim, kelinni uncha turish ana chiqisha olmadi, ajrashishga tushdi. Bo'tin bo'laman dedi. Ajrat qo'ydik, zarblarga ajratdim. U o'g'lim uyning boshi edi, men ajramayman dedi. Uyda ukamlarni uylantirishim kerak, boqishim kerak, otam yo'q dedi. U xotin quloq solmadi, olib ketaverdi oldi. U yashamayman deb kelaverdi, ketaverdi, ishib janjal bo'lib, keyin ichdi alamidan. İçmeyman mana men oilam tiklab olayin desa hech kim quloq solmadi. U yerda qaynona mo'ynermaydi, xotin kelmaydi Rossiyadan. A shu ichkini kelmay bo'ladi, birovning uyiga kirib ketadimi? Bir narsa ilinib qoladi qo'liga, masalan, ichaman deb bo'ladi, arog'i chiqaladimi? Shuda boshqa nima bo'ladi? Ichishning oqibati shu bo'ladi. Urliq qiladi, birovni o'ldirib qo'yadi, birovni bir narsa qilib qo'yadi. Oqibat nima bo'ladi ichding? Magazinchilar rasvo, iflos bo'lib ketgan magazinchilar. Masalan, toza kissasi bo'lmasa, uydan bir narsa olib borsa, alatdan berib beradi aroqlar. Berdimi? Sessiyotlar kirish kerak edi birinchi o'rinda, oylanib tiklash kerak edi. O'rolov Akram Baydivaliyevich, Muzaffar tumani Pishar mahalla fuqarolarining xuddi Pishar qishlog'ida yashaydi. Kamchiliklar to'g'risida, oiladagi munosabatlar to'g'risida hech qanaqa bir murojaatlar bo'lmagan. Albatta, O'rolov Akram 2019-20 yillarda o'zini mana shu uch oyda ishlamaganligi sababli maya spirtli ichimlikka ruju qo'yganligi sababli boyagi o'g'irlik sabab jinoyat ishi qo'zg'alib, unga nisbatan jazo muddatini o'tab kelayotgandi shu kungacha. Oil spirtli ichimliklar ichib
iste'mol qilib bayaq oxir paytlar oila a'zolari bilan qo'ni-qo'shnilar bilan munosabati yaxshi bo'lmaganligi sababli yana hozirgi kunda yana davolanishda. Mahalla fuqarolar yig'ini biz vakillarim profilaktika inspektor bilan birgalikda bu oila to'g'risini o'rganib, buni akromli ishga joylashtirish masalalari bo'yicha hududdagi jamoat ishlariga taklif qilganlarimizda bu ishlarimizni rad qilgan. Profilaktika hisobiga olganmiz, biz uni profilaktika hisobida olaqlarda ichkilikka nazorat olgan profilaktika inspektorimiz agar mana shu 20%lik ish haqidan qaytarib qo'ygan AT xizmatiga olgan taqdirda nazorat qilib turamiz. Demak, lavhani birgalikda tomosha qildik. Men bir narsani yana bir bor ta'kidlab o'taman. Ichkilikka rujuq qo'ygan inson aynan o'zi aybdor. Xatoni faqatgina o'zidan axtarish kerak. U uchun kimdir aybdor yoki kimdir gunohkor bo'lmaydi-da. Bu faqatgina irodasizlikdan kelib chiqadi. Anvarjon, necha yoshdasiz? 33 yoshda. 33 yosh. Yigit kishi uchun yetilgan juda ham chiroyli yosh. Men hozir diqqat bilan hammaning fikrini eshitdim va bo'ladi-ku insonni ko'nglida milliy g'urur deymiz, oriyat deymiz. Birdaniga oriyatim kelib ketdi. Nima uchun bilasizmi? Men ham Jizzax viloyatini Zomin tumanida tug'ilib voyaga yetganman. Shu diyori tuprog'ida katta bo'lib, suvini ichib, nonini yeb katta bo'lganim uchun nimaga meni tumanim yutuqlar bilan emas, xalqida mana shunday kimtik, kichkina muammo bilan chiqqani uchun ozgina og'rindi yuragim. Zomin tumanida 72 qishloq bo'lsa, eng katta qishloqlaridan biri bu Pishag'ar qishlog'i. Pishag'ar qishlog'i bu 5ta g'or, g'orni og'zidagi pesha g'or, g'or og'zidagi qishloq degan ma'noni anglatadi. Bu qishloqdan juda ham katta insonlar yetishib chiqqan. Hozir sanashga vaqt yetmaydi. Respublikamizni eng oldi sohalarda faoliyat yuritayotgan lider insonlar yetishib chiqqanda, ichkilikning asl sababini men muhitni ham deb bilmayman. Insonni siz aytib o'tgandek irodasi. Endi har bir oilada tarbiya har xil. Biz bari bir masalani negizini tarbiyaga borib taqaymiz. Balki inson farzandlarini qat'iyatli qilib, bir aniq maqsadini farzandini oldiga qo'yib tarbiyalasa, ichkilikka hech qachon inson ruju qo'ymaydi va sababkor qilib ikkinchi shaxsni ko'rsatmaydi. Shuning uchun men aytgan bo'lardimki, bu qishloqni nomini faqat ulug'lab chiqadigan darajadagi chiroyli qishloqda bo'ladi. Har bir besh qo'l barobar emas. Hamma joyda irodasi sustroq va maqsadini aniq qo'ya olmagan insonlar bor. Men sizni akangizni ichkilikka ruju qo'yib, o'zini taqdir yo'lini yo'qotishida men jamiyatni ayblamayman. Mahalla raisini ham ayblamayman yoki muhitni ham. Bu insonni o'zini ichki omili, o'zini menida ayb. Demak, shu oilada mana parokandalik bo'layaptimi? Mahalla raisimiz bilan menga qo'yib bersanglar, mana o'zim agar shu qishloqni qizi sifatida, shu Zomin tumanini bir farzandi sifatida bu masala bilan men alohida shug'ullanaman borib. Mahalla raisi bilan ham bu ko'rsatuv balki tugir, kimgadir xulosa bo'lar, kimgadir misol uchun endi maqsad nima? Xalqni bir misol tariqasida xalqimizga ma'naviy ozuqa berish, hayotidan yo'lidan adashganlarni to'g'ri yo'lga chorlash. Ko'rsatuvni ma'nosi maqsadi ham shu. Lekin men hozir o'tirib o'zim oldimga maqsad qildimki, albatta men Safar aka bilan uchrashaman va sizni masalangizni ko'rib chiqib, Milliy telekanal bilan hamkorlikda bo'lsa ham, bu masalaning yechimini qilgan holda yana bir ko'rsatuv tayyorlaymiz. Chunki hozirgi suhbatimizdan bu masala hal bo'lib qolmaydi baribir. Buni oxirigacha yetish kerak. Siz aytayapsiz, jazoni o'tash koloniyasida deb. Uni muddati bor. 10,5 oyga ketgan. 10,5 oydan keyin gaplashamiz unda siz bilan. Hozir akangizni biz chiqarib kelib, hayotini to'g'ri yo'lga sola olmaymiz, chunki qonun ustuvor yurtda yashayapmiz. Agar xato qildimi, jazo muqarrar. Jazosini o'tab bo'lsinlar. Ana undan keyin qaytganlarida sizni aytayotgan o'shalar mahalla raisingiz albatta uyga borishadi. Hozir bizda mahalla tizimi juda rivojlandi. Borishadi va o'rganib ish bilan ham ta'minlashadi. Hozir men tushundimki, boshida siz qamoqdan chiqqanliklarini aytmadingiz. Mahalla raisida aybmikin deb. Hozir mahalla raisi nima qilsin? Turmush o'rtog'i Rossiyada bo'lsalar, sizni akangiz jazoni o'tash koloniyasida bo'lsalar, mahalla raisi u joylarga borib, ularni birlashtirib oilani tiklay olmaydi. Akangizni o'zida, endi aytamiz, qo'pol qilib aytganda, buni tiklash imkoni bo'lsa,
imkoni bor. Irodasini biz tiklay olsak, farzandlarini, oilasini o'zida agar tiklash maqsadi bo'lsa, ish bilan ham ta'minlaymiz. Mana shu oilani yo'lga solish mumkin, faqat 10 yarim oydan keyin Anvarjon. Bo'pti, bitta savol beraman. Biz hozir Sog'liqni saqlash vazirligi bosh narkologiga yuzlanamiz. Umuman, ichkilik bu kasallikmi yoki inson o'zi bilib turib shu yo'lni tanlaydimi? Bu yerda aynan mana shu akasi to'g'risida gapirganda kasallik to'g'risida gap ketyapti. Bu xulq-atvor buzilishi yoki bir odat emas bu hozir. Lekin shunisi borki, mana shu gap so'zdan va agar shu ichkilikka bir nima deydi, bir darajasini, hamma kasallik darajasi bo'ladi-yu, yengil bir boshida bo'ladi, voy taniki uje o'rtasiga kelib qopti yoki og'irroq degan. Xuddi shunga agar nazar solib mutaxassis sifatida aytadigan bo'lsa, bu o'sha 3-chi bosqich yoki bir shaxsni o'zgarib ketish darajasiga borgan bosqichga o'xshaydi. Nimaga? Bu nimadan dalolat beradi? Birinchidan sizga bitta xafa bo'lmang-ku. Siz bir yuqori butun O'zbekiston ko'radigan dargohda o'tiribsiz-da. Shuning uchun ham bu hamma joyi o'zini odobi bo'ladi. Hech birov gapirayotganda ikkinchisini boshlab yuborish bu odob noto'g'ri. Haqiqat uchun eshitib turing-da. Men sizga meni chunki prezidentimiz aytdi, oxirigacha hech kim chidolmaydi. Bizning shaharga borsangiz, men siz odob haqida gapirdim. Yo, odob haqida gapiraman. Eshitib turing o'shaning uchun. Chunki agar men nimaga bu narsani aytyapman? Hammani ayblab tashladingizki, agar akangiz bilan hali gaplashib ko'rganim yo'q, mutaxassis sifatida gapirsam, akangiz ham xuddi shu tarzda javob beradigan bo'lsa, ana shu ichkilik oqibatida shaxs o'zgarishi kelib chiqib, hech qanaqa o'ziga nisbatan tanqid yo'q deb baholagan bo'lardim. Va bu faqat ichkilikda o'zi ikki xil davolash bor. Ya'ni ixtiyoriy borish mumkin. O'sha Jizzax viloyatida ham Paxtakor tumanida katta narkologik filial bor. Qahramon aka degan glavrachi bor, direktori bor. Hamma tumanda narkologik kabinet bor, u yerda narkologlar o'tiradi. Ya'ni sistema hammasi shunchalik joyiga qo'yilganki, biz mana Rossiya, Qozog'istonlar bilan memorandum tuzdik. Bizni narkologik xizmatga havas keldi, aytib qo'y. Tibbiy ijtimoiy reabilitatsiyasi nuqtai nazardan hamma sharoit bor. Ana gap mana shu haqida gapiryapman-da. Ya'ni faqat u ayb, bu ayb, undo, bundo yo'q, buni davolash kerak. Bu kasal bu. Bemor bu. Shuning uchun bu qilingan bo'lishi mumkin, lekin mana hozir o'g'irlik, qamoqda degan tushunchalardan shuni bilib turibdiki, bu uje ancha shu shaxs o'zgarishlari kelib chiqqan kasallik sifatida namoyon bo'lyapti. Tushunyapsizmi? Shuning uchun men iltimos qilardimki, agar masalan shaxsan men bosh narkolog sifatida yordamim kerak bo'lsa, endi hozir shundoq ham nima deyekan-ku, u yerda xohlaysiz, xohlamaysiz, nima bilan birgalikda jazo o'tash bilan birgalikda tibbiy muolaja oladi. Bu ham yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun aytayapmanki, undan chiqqandan keyin uning reabilitatsiyasi, ana unda. U faqat mahalla ubu demang. O'sha chiqdimi? Ana shu ish bilan ta'minlash, ana undan keyin o'ylashimiz kerak. Hozir u qildi, bu qildi, hamma aybdor bilan qilish kerak emas. Ana undan keyin kerak bo'lsa, bu avtomatik dispanser hisobiga turadi. Dispanser hisobiga turgandan keyin narkologik muassasaning hisobida turadi degani bu. Profilaktika inspektorining hisobida turadi degani bu, to'g'rimi? Birgalikda ular xohlasangiz, xohlamasangiz shug'ullanadi shu. Endi sizga bitta savolim bor. Akamni sanab borganman-da. Oldin hozir Paxtakor tumaniga o'tdi. O'sha Qahramon akani men birinchi borganimda 33 marta borganman. Ishonasizmi? Uchastka noziri 5 marta bordi. Siz 1 yil 8 oy turatdingiz. Masalan, 1 yil 18 oy. Shunda 1 yil 8 oy bo'ladi. 3 kunda qo'yib yuboradi akam. Ishonasizmi? 3 kunda. Puli birinchisi aytganda, oldin o'zimiz Jizzax viloyatida bo'lar, Jizzax shahrida. Keyin Narg emsin oldiga o'tdi, eslasangiz. O'shanda Qahramon aka bilan tanishib qolib, malades, yaxshi bola ekansan, oilam degan bola ekan, o'zi ham muomalali ekan, ichkilik payti olib borganman. Keyin davolash maqsadida 3 kundan keyin yaxshi bo'ldi deb jo'natib berdi-da, bo'lmadi, shundan boshlanib ketdi aslida. Nimaga asoslanib bemorni qo'yib yuborishadi? Birinchidan, shunga nima uchun qaramaydi qat'iy? Majburiy davolash agar sud ajrimi bilan chiqadi birinchidan. Majburiy davolash bo'lgan bo'lsa,
agar oila a'zolaridan kimdir o'zi o'sha ma'lum bir sharoitdan kelib chiqib, kimdir masalan oila a'zolari bu qayerdadir ishlardi, ishsiz qoldi u bu deb ariza bilan bo'lmasa hech qanaqasiga chiqib bo'lmaydi, chunki ichki ishlar nazoratida bo'ladi u. Uni onam birinchidan onam bilan o'zim ariza berganmiz. Men sizga olib chiqib ketgan kim? Qayerdan? U yerdan o'zlari qo'yib yuborgan. Biz qat'iy rejimda umuman qo'ymang. Batamam davolatib, sog'lom hayotga qaytaradi. Men sizga yana bir marta aytayapman. Sud ajrim bilan chiqqan bo'lsa, faqat ma'lum bir o'sha vakili ariza asosida qo'yib ber, yubormang, u bu majburlasa, agar qo'ymasa, tuzalgandan keyin 18 oydan ko'p bo'lmagan deyiladi. Ya'ni 18 oygacha bemalol o'sha joyda davolanib vrachlarni xulosasidan keyin chiqarib yuboriladi. Endi 3 kunda tuzalmasligi kerak. Men yana bir marta aytayapman. Hozir bu bularni bir tomonlama gapdi. U paytda bu bank ketaman, u bu degan bo'lsa, bularning bo'ldi, mayli, o'g'limga javob ber, nimadir deganda hech qachon shifokor 3 kun o'tgandan keyin majburiy davolashda yotganda chiqarish iloji yo'q. Sizga akangizga yordam berish. Qarang, shunda imkon berilyapti. Mana bu jurnalist qizimiz, hamkasbimiz men shug'lanaman deb deyaptilar. Mana shunda katta mas'ul xodim, sog'liqni saqlash vakili, mas'ul xodim, rahbar o'zim shug'lanaman, qarayman deyaptilar. Keyin shundan mana shu tomonlama ishni olib boraylik endi. Hamkorlikda olib borsak, haqiqat uchun kurashamiz. Bunaqa ekan, bunaqa ekan. To'g'ri. Bu mahallani qo'yib qo'yingda. Aybni masalan men so'raytasizlar. Aybni mahallaga ham, uchastka noziriga ham ayb. Uni qo'ymang. Bo'ldi, yig'ishtiringlar uni. To'g'ri. Uni qo'ymang. Bu kasallikda albatta o'ziga o'zi yordam berish kerak, iroda. Keyin bu yigitni azgina nodobsizlikda aybladik. Bu yigit jami 38-40 marta murojaat qilgan. Bu yigitda asabi tugagan. Buni ham hisobga olaylik. Oson bo'lmagan u odam, endi ichkilik ichgan odam o'z ixtiyori bilan jindim bo'lish deyilgan. Ichkilik ichgan odam albatta jamiyatga foydasi tegmay qolgan vaqtda o'g'irlashga majbur bo'ladi. O'g'irlaydi, ichki bu oddiy formula, hammamiz ko'rgan bilganmiz. Bu endi keyin yana bir aytildiki, maqsadi yo'q bo'ldi akangizni deb. Maqsadi yo'q bo'lmadi. Maqsadi ezgulik, xalqqa yordam berish kerak ekan. Yaxshilik, faqat yaxshilik. Lekin endi Don Kixotdagi shalindiqqa o'xshab, shamol tegirboni bilan bitta o'zi kurasha olmaydi odam. Demak, buning uchun u mas'ul emas, hokim emas viloyatda. Motivatsiya o'ldi. Mana shuning uchun ichkiligiga kirib ketdi. Bu yigitda agar o'sha o'ziga ishonchini, motivatsiyasini ko'tarib, chunki u aholi o'sha yerda buni yozg'uvchi Ali bir tinchlikni kushandashi deb qaralib qolganda, bular ham siquvga olingan. O'sha nafsi, shu o'zini yomon tomonlari bor-ku. Shuni agar yengib o'tsa, u odam hech kim yenga olmaydi. Ham bu yerda ichsa, ham yana aytvasizki, borib yana o'g'irlik qildi, o'zi qamalib kelgan bo'lsa, endi jo'rtaga o'g'irlik qildi, borib yotdi. Bu bo'lmagan gaplar. Uni to'xtating, bu bo'lmagan gap. Uni xohishi bo'lgan. Tushundingizmi? Ichda borib, u yoqqa borib yotdi. Bu yechim emas, bolam. Yo to'xtating. Mana hozir siz ko'proq o'tga akangizmi, shu nedovolni bo'lgan mahallangiz nimasidan kelib turibsiz? Yo'q, men unga qo'shilmayman. Hozir siz aytayotganchalik mahalla hali O'zbekistonda qolgan yo'q. Men sizga aniq aytaman buni. Men aniq aytaman, siz bilan bemalol tortisha olaman, bor. Yo, eshiting oldin. Isbotlab ham beraman. Yo, eshiting. O'shalarning yaxshi tomoni ham bo'lishi kerak, bilib qo'ying. Yaxshi tomoni bor. Bitta tomoniga qaramang siz. To'g'risi bu eng oson ish, bu maslahat berish hisoblanadi bugungi kunda. Lekin yana bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerak. Hozir biz bir tarafni eshityapmiz. Qaysi jigarini odam o'zini jigarini yoki kamchiligini aytadi? Kim aytadi o'zini jigarini kamchiligini? Yo, mana akam yomon demaydi-ku. Kim aytadi? Hech kim aytmaydi uni. Anvar, hozir agar bu akamiz va'da bersalar, 1 yilga misol uchun davolab yaxshi bo'lib chiqishlarini, shu yechim sizni xohlaysizmi shu yechim bo'lishini? Qoniqtiradi meni agar yordam bersa. Hozir ikkita yosh bola qayerda? Bittasi Toshkentga o'qishga kirdi. Nechi yosh u yigit? 2003-yil. O'zini bilimi bilan? O'zini bilim o'zi kallasi bilan kirdi. Ikkinchisi o'zimizda. Qaysi sohada o'qiyaptilar? Yengil to'qimachilik va yengil sanoat menejment bo'yicha. Juda yaxshi. Ikkinchi farzand qayerda? Ikkinchi farzand o'zimizda 8-sinf. Kim qarayapti? Kimni qaramog'ida tarbiyasi? Men qaramog'imda onam ikkalamiz. Sizga avvalambor ming rahmat, Anvarjon.
katta. Anvarjon, sizga avvalambor ming rahmat. Ular yig'layapti, qarang, eshiting, yig'layapti. Aka, sizning uji yetdi-ku balog'ati. Aka, sizning o'rningiz onam boya buvi deydi-ku bizda endi. Onamni o'rni boshqa ekan, dadam bilan mamashkamni boya onasi bor-ku, o'sha yarasa-yu, qani o'rtoqlarim ichida. Men deydi, o'rtoqlarim ana dadasi qamalib kelganman, alkashmi deb aytayapti, or qilyapman. Shuni to'g'irlang deydi. Shu darajada. Shuni to'g'irlaymiz. Uning uchun siz mana yordam so'raysiz. Tegishli tashkilotlar biz yordam beramiz. Lekin masalan negizi nimada? Sizga ming rahmat. Akangizga jon kuydiryapti. Mana shunaqa jigarlar bor. Tarbiya juda yaxshi. Jigarchilik faqat inson qadrini ko'tarib bersin bo'ldi. Boshqa mahalladoshlarimga ham ichim ochdi. Mayli, akam aytdi. Mening taqdirimni qo'y dedi. Faqat akamni taqdirizasin bu kishi to'g'ri aytdi. Akam taqdirini ham hal qilish uchun keldim. Lekin akam taqdiri orqasidan mahallamni ko'tarmoqchi. Mahallani nazoratga olishni yo'q qilmoqchiman. Mana eshitdingizda, mahallani nazoratga olinishni istayaptilar-da yigitimiz. Siz o'zingizni fikrlash doirangiz dan kelib chiqib gapiryapsiz. Bu masala mana respublika darajasida ko'rsatilyaptimi? Shundoqligicha qolmaydi. Hozir mana bu yillik hisobidan mahallalarimizda juda nazorat kuchli. Hokimni qarang, e'tibor bering. Hokimni mahalla bo'yicha muavini tayinlandi. Yangi lavozimlar va davlat budjetidan juda katta miqdorda mablag' ajratilyapti. Aynan sizu bizni oilamizni chiroyli yashashimiz va farovon bo'lishi uchun. Endi men xohlardim birinchi o'rinda akangiz emas. Siz albatta avval 9 oygacha fikringizni o'zgartiring. Buning uchun siz ana ikkita bolani ko'z qorachig'ida asraysiz 10.5 oygacha tarbiyasini to'g'ri yo'lda olib borasiz. Bilasizmi, otasi yo'q insonlarga tarbiyasi uchun erkak tarbiyasi juda muhim bo'ladi-da, yoki amakisi yoki tog'asini tarbiyasiga topshiriladi. Chunki ona baribir mehribon. Bolasi xato qilsa kechiradi, ikkinchi safar yana kechiradi. Shuni evaziga ham kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Biz o'sha farzandlarga erkak tarbiyasini berishimiz kerak. Qat'iyatli qilishimiz kerak. Vaqtimiz tugadi. Rahmat, rahmat mana. Barchaga rahmat ekspertlarimizga berilgan fikrlar hamda maslahatlar uchun va Anvar yordam beramiz deb aytishdi. Albatta yordam berishadi. İçkilikka rujuq qo'ygan insonlar, bir narsani unutmang. İçkilikni tanladingizmi? Oilangizda, ishxonangizda, do'stlaringiz orasida o'rningiz ham, hurmatingiz ham bo'lmaydi. Hech bo'lmasa, yaqinlaringiz va albatta farzandlaringiz or-nomusi haqida o'ylab ko'ring. Keyingi Zart tokshousida ko'rishguncha, xayr aytlarim.